O'zbek san'ati og'ir judolikka uchradi. Xalqimizning ardoqli, sevimli farzandi, chin ma'nodagi yuksak madaniyat, ma'naviyat egasi, san'atimizning yorqin yulduzi Fathulla Ma'sudov og'ir xastalikdan vafot etdi. Ming afsuski, shu kungacha O'zbek Milliy akademik drama teatri direktori lavozimida ishlab kelayotgan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, Shuhrat medali, Mehnat Shuhrati ordeni sohibi bo'lgan fidoi san'atkorimiz ham yovuz koronavirus tufayli ayni qizg'in faoliyat pallasida 57 yoshda bizni tark etdi. Fathulla Ma'sudov nafaqat mahoratli aktyor, balki samimiy do'st, mehribon, jonkuyar rahbar sifatida juda qadrli edi. Jamoadoshlariga bo'lgan mehr-oqibati barchaning ko'nglida ezgulik chirog'ini yoqqan ijodkorning o'limi kasbdoshlari uchun og'ir yo'qotish bo'lganini hissetish naqadar alamli. O'zbekiston san'ati va madaniyati bag'rini huvullatib ketgan otashini san'atkorning sevimli Fathulla Ma'sudovning vafoti munosabati bilan marhumning oila a'zolari, yaqinlari va kasbdoshlariga chuqur ta'ziya izhor etamiz. Aziz insonning porloq xotirasi qalblarimizda mangu yashaydi.